Hammaga saluti, oltin xumorni qanotlariga tutorial. Bu safargi mehnat juda ham ko'p ketdi. Qanotlarim shunaqa chiqdi, menda 3 ta skoch ketdi. Bitta qanotga iloji boricha sariq skoch olinglar. Qanotlarim patlariga menga shunaqa material kerak bo'ldi, nomi Faumiran. Video davomida qanaqa qirqib chiqish kerakligini ko'rsataman. Juda ham ko'p musor ketdi, lekin hozir tutorial ko'rsataman, qanaqa yopishtirib chiqsa bo'ladi. Tezroq. Tutorial girls. Va nihoyat men hozir kiyib ko'raman bu narsani. O'xshadimi yo'qmi bilmagandim, lekin qizlar. Shu qanotni qilish uchun menda 3 kun ketdi. Sizlarda 5 sekund ketgan bo'lsa kerak. Hozir bu yerda men ko'ylak qilishga o'tyapman, chunki hayolimga ham kelib qoldi. Tillarang ko'ylak qilishdi. Syomka kuni davom etdik ko'ylakni qilishda, chunki yopishtirish ham bor edi. Mana tutorial sizlarga qanaqa qanot qilib chiqish. Boshida aytdim, yo'q, xohlamayman, o'zi o'xshamayapti dedim, lekin onam yo'q, qilamiz oxirigacha dedilar. Shu maskadan men o'zimga toj qildim, bekitib va nihoyat biz kutgan onlar. Ishoninglar, hamma qizlar meni qo'llab-quvvatlab turishdi. Tayyormisizlar ko'rishga? Men ha. O'ylar. Haqiqiy oltin xumoq qushi bo'ldim desam bo'ladi. Men sekin-asta o'taman. Bilasizlarmi nima? Bu syomkani men 1-yanvar kuni qilishga qaror qildim. Именно Tashkent City Mallda odamlar juda ham ko'p edi. Ko'chada minus necha gradusda, lekin men shu videoni oldim. Va yangi yilda men oltin xumo bilan boshladim. Hammani yangi yil bilan sevaman sizlarni.